İki yıldır buna? 17. 17. Ne var bunlar ki firma yapsın, sadoklu yaptın? Ama yaptı sen bunu. Ne çıkıldı yaptı bunlar? Unturmin yürgen, çikokulin gen, patolog, kolluk, kolluk, termital. Ha sizden kımmat ayırmayın da narkı ne çıkıldı veriyorsunuz ki? Şaşma arkadaşım. Hamasını satıyoruz. O şimdi hangi mi değil mi? Mata ulaşılmadan, kraskası yok, pitnosu yok. Uzun sürerdi ne? 45 dolar. Vermez mi? Narkı kabusu getirdi mi? Karşıka damaz kurs satıyoruz, ok damaz. Tanrıf kuruksat normal? Kuruksat normal anması dokument. Kim yıl geçe bol mu? Dekabr geçe. Ha şu yıl dekabr geçe bol. Ne çıkıyor? 6800, 6400. Şevele bir çıkan ravon emblemalı koyulgen. Damas avtomobili. Avtomobilge diske balon takılgen. 190 dolar gitar metal diske ve balondan kuşum kirar işte. Ataboglar geçen laminat tortulgen iken. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Xardemdek Lazbek va siz ko'rayotgan kanal bu Lazbek uz kanal do'stlar. Bugun yakshanba kuni ko'rib turganimizdek biz Samarqand mashina bozorida Damas avtomobillari sotiladigan qatordamiz. Ushbu Damas avtomobillari nima uchun uncha ko'p Damaslar deb savol berishlar mumkin hozirgi vaqtda. Xabaringlar bor, undan oldin kengash qarori chiqqanda, ya'ni monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan Damas narxlari 16 million so'mgacha narxlari tushirilishi to'g'risida qaror chiqqan deb. Xo'p, o'sha qaror keyin albatta Damaslar juda ham bozorda ko'payib ketdi va bugun biz sizlarga o'sha Damas avtomobillari narxlari bilan tanishtirmoqchimiz. Video ostida albatta like qoldiring, fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Do'stlar, Damas avtomobillari narxlari tushishi mumkinmi, yo'qmi? Chunki hozirgi vaqtda bozorda juda ham ko'p Damaslar sotilmoqda. Agar to'g'ri tushunsangizlar, agar Damas narxlari tushgandan keyin albatta bozorda narxlar pasayishi kutilmoqda va shuning uchun hamma hozirgi vaqtda Damas qimmat bo'lgan vaqtda Damasni sotmoqchi. Bugun videoroligimiz qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Like bosing, biz boshlaymiz. Qani? 2008 Damas oldumuzda turibdi, qaymoq rang. Xo'p, adashmasam. Aka, qancha probeg bunda? Yo, bismillah, 327 ming. Motor qilinganmi? Motor qilingan, tayyor. Zadniy mos korobka zo'r aka. Zadniy mos korobka zo'r, motor qilingan. Buni o'rindiqlari qani aka buni? Uyda turibdi, beraman. Urunuqlar bormi xa? Aha, bor. Kraskasi bormi buni? Pitno bor aka, mitani bor. Nechi foiz pitnosi aka? 100% va bir ikkita detal. İkkita detallar. Diskalari bor, hammasi bor, ha? Gaz, mitan. Mitan. Nechi pul narxi? Rossiyonka bo'lyapti aka. 2700. Narx bo'lsa kelishamiz. 600 o'qini. 2600. Variantgacha? Beramiz. Variantga ham beramiz. Buni telefon raqamini ayting. 93. 93lik. 358. 07. 70. 70 ga telefon qilasizlar. Narx pulga kelishib chiroyli qilib berasizmi bo'lsa? Albatta. Salomat bo'lasiz aka. 2017. 2016. 2016 ishlab chiqarilgan yili. 2020. Ruxsati bor ekan. Oyna xolatilgan ruxsatnomasi bor, stikeri bor. Xo'p. Ishlari chiqolla qilingan, 40 ming yurgan. Avtomobil mana orqalari polni tonirovka qilingan. Gazi. O, gazi propan ekan. Diska balon karmetal, gazi propan. Kameralar qo'yilgan. Nechi pul narxi buni? 7.5. Narxga, variantga? Faqat narxgami? Variantga yo'q. Kraskasi qayerda bor? Kraska bitta oldi, kirli ostida bor. Uchidami? Ha, oldi. Eshikka o'tmaganmi? Yo'q, mordaga ham o'tmagan. Tushunarli. Telefon raqam? 91lik. 91lik. 552. 552. 7080. 7080. Tonirovka ruxsatnoma? Ruxsatnoma hammasi dokument. Keyingi yilgacha bormi? Dekabrgacha. Ha, shu yil dekabrgacha bor. Tushunarli. Variantga beramizmi aka? Yo'q. Variant umuman yo'qmi? Yetmaganiga bir oyga nasiyasi? Yo'q. Faqat narxga. Narxga. Bozor so'radimi narx? Bozor so'radim. Nechi pul? 6800, 6900. Qo'shsa kelishasiz. Ha. Salomat bo'lasiz aka. Telefonni aytingiz. Ha. Bo'ldi. Xo'p, yana bir Damas ko'rsatamiz, yana bir pachka Damas, bu ham 2020. Endi bunisi bilan kelisha olmasizlar, bunisi bilan kelishasizlar degan umiddamiz. Xo'p, bu ham hali pachka, avtomobil 45 km yurdi bor yo'g'i. Salondan uygacha, uydan bozorgacha. Xo'p. Narxi?
8 deyapsiz, kelishamiz ha. Tochkasi necha aka? 7800 tochkasi. Aqa naqdga beramizmi? Garanti yo'q ha buni. Telefon raqam 90 lik 656 31 00 ga telefon qilasizlar. Pachka o'qdamas. 7800 tochkasi deb aytishdi, faqat naqdga sotiladi deb aytishdi. Yana buni ham bemalol telefon qilib xohlasangiz buni xohlasangiz bilan ham gaplashib ko'rsangiz bo'ladi. Oladigan odam bo'lsa bo'ldi. Xo'p, o'q damas yana bir 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Chevrolet bo'lib chiqqan, Ravon emblemalar qo'yilgan. Damas avtomobili. Xo'p deganda, avtomobilga diska balon taqilgan, 190 dollarga karmetal diska va balonlar qo'shimcha ravishda. Yog'i apshifkalari laminat qilingan, magnetofon o'zgargan, 34000 yurgan, magnetofon radnoy de. Hozir 2019'dan mana shu magnetofon. Patologlargacha laminat tortilgan ekan. Xo'p, propan metan? Propan qo'yilgan. 38 talik balonmi, kichkinasidanmi? 65 talikdanmi? 40 talik. 40 talik, ha? Gulchili peredilka qilmasdan-da, to'g'rimi? Nech pul narxi? 7700 so'rayapti. Bozor nima deyapti aka? 7200 ga bermadim. 7200 ga bermadiz. Qo'shsa kelishsa bo'ladi. Varianti? Yo'q, faqat naqdga. Samarqand shahar? Shahar. Telefon raqam? 90 lik 603 07 03 ga telefon qilasizlar. Ko'ryapsizlar, mana Damas avtomobili tayyor qilingan. Chipol, pollik, diska, balon, hammasi video registratorlarigacha qo'yilgan ekan. Ko'rmay xopiz bo'y ichkarda. Xo'p, hammasi qo'yilgan. Endi narxini 7200 so'ralgan ekan, berishmagan ekan. Balki naqd bo'lsa, kelishsa bo'ladi. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Magical pulti ham bor ekan mana. To'xta, aytmagan narsalarni qo'yib ketay. Video registrator, richak hamda video registrator bilan birgalikda ana bunda pultlar ham qo'yilgan, sentr zamok ham qo'yilgan. Xo'p, Damas qaymoq rang 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, karmetal diska, balon taqilgan. Qancha probegi? 45000 yurgan, narxi nech pul? Narxi 6800. 6800 so'rayapti. 46000 yurgan ekanda. Motor, korobka, chuqurlar qilingan, hammasi tayyor. Kraskasi yo'q umuman. Kraskasi yo'q. Propan metan? Propan. Propan gaz 40 talik balon, ha? 40 talik. Ha. Telefon nomer. Xo'p. Avtolarni qo'ydim, 4 ta qo'ydim. Qani? Telefon shedami? O'zingiz telefoningiz bormi? O'zi qo'yib keling. 91 lik. 521 50 54. Varianti bormi buni? Kelishami? Boshidan bir 2000 3000 bersa bo'ladi. Variantga 2000 3000 beradigan bo'lsa, kelishsa bo'ladi. Naqd pulga ham bemalol kelishib olsanglar bo'ladi. Endama sasayansni ko'rdinglar, o'zingizlar baho berasizlar degan umiddaman. Biz esa davom ettiramiz. 2020 avgustda chiqqan pachka Damas ko'rsatamiz. Oq Damas Deluxe hali yangi. Qancha bo'ldi? 100 km? 55 km. 55 bo'ldi mana. Hali 100 ham bo'lmagan ekan, mana salongacha, uydan bozorgacha. Nechta pul so'rayapmiz bunga? 8100. 8100. Bo'ladigan nechta pul? 8. 7900. 7900 bo'lmaydimi? Variantga beramizmi, yo'qmi? Naqdga faqat. Telefon raqam? 93 343 30 ga telefon qilishadi. 8000 narx so'rayapti. 7900 7800 larga endi bozor shunaqa hozir. Kelishsa bo'ladi. Endi yana u yog'ini gaplashaverasizlar bemalol telefon qilib. 2011 Damas oq. Xo'p, 686 nomerlarda. Bu qancha yurdi? Bundan bir Bir kuruk bo'ldi mi? 113000. Motor qildingizmi yo'qmi? Motori zo'r. Xarajati yo'q ha motorda. Xarajati yo'q. Korobka zadnimoslari qanday? Zo'r, yaxshi. Chixollar qilingan. Metan propan? Metan. Metani bor.
Neç pul narxı? 5200. 5200 deyapsız. Bozo nima dedi? Kelişper var. Variantı ham bormu? Beramiz. 3000 bersa beramiz variantga. 2000 3000 atrofida kelishsa bo'ladi. Telefon raqam? 91. 548. 2686. 2686. Samarqand shahar mashini? Bo'ldi. Samarqand shahrini mashini. Top ma'lumoti aytildi. Gazni ko'rsatamiz. Mana gazi, tank qismi, mana balonlari. Damas 2013. Aymoqrang Damas avtomobili oldimizda. Qancha probeg aka bunda? 136. 136. Motor? Motor zo'r, moy yemaydi. Qarovka, qarovka hadovlari yaxshi, hadovi yaxshi. Kraska chaka? Kraska bo'lgan. Polnimi? Polni ustu bo'lgan-a? Almashgan detallari ham bormi? Xo'p, ichlari chiqollar qilingan ekan. 136 ko'rsatyapti, mana magnitofon radmi. Xo'p, chiqol polni kamas qilingan. Metana bu? Raqammi? Bunun kaç kamı var? 5000 kamı var. Ana. Bunun 5000 kamı var. Klasik pol ne? Az ucuz bugün. Propan mana? Olmuş 5 TL'lik. Bizi kılıngan. Garanti biramız mı? Yok, nakke. Nakke 5000 kamı var mı? 4.5 bin. Ahırı böse 5. 4.5 böse kit adı. Telefon rakam? 98. 98'lik. 130. 130. 03. 03. 34. 39 gibi telefon klaslar. Damas avtomobili. 2014 yılı Damas. Burası Damas Chevrolet Ravon yapıştırılıyor. Bana kraskası yok dediniz ha? Kraskası yok. Zadnım olsa yine daha şu. 13 Zavasko diska koyuluyor ha? Kalpaklik. Euro diska. Salonları. Magnetofon koyuluyor. 115 bin motor karabka. Motor karabka ama zor. Zannemos tavuşları. Yok yok tavuşu. Bir de ayıbı prapan var. Prapan da mı? Ha, ayıbı şu. Ayıbı prapan 3800 bugün çünkü. Kımmat bugün oldu prapan. Mitan bu ise kımmat bulmaz da. Ne için bunlar hakim? 13 milyon. 13 ay yapsın. Prapan 15 TL'lik. Telefon rakam. 90 9 10 86 9 10 9 10 9 10 Variant ki biramız aka? Yok, variant yok. Ne pul aka? Dokumentlar Samarqand ga yetadimi yoki Qarshigami? Qarshiga. Qarshidami? Telefon qilsa gaplashib ko'rishib olasiz-da? Ha, shunday. Salom yozasiz. 2018 ha? 17 17 mi? Aka qani? 18. 18 oldunuz mu? Atak 17 yılı ha? Bir tek basıfıda. Karmetal diska. Polik, linonim. Metan yan bu. 284 mi yurdu mu? Haa, halol. Aka, lupo üstü de köşettim. Motor kan da kaçın kuldeyiz? Haa, motor kırılmaga. Aka 28 de gel. Haa, 28 mi? Motor dönme. Karopka zannemez tavuşları yok mu? Yok, ben yok. Karopka zannemez. Patalon qilingan, chiqol qilinmagan, faqat tin chiqol qilsa. Gaz propana? Ne metan? Metanmi? Narxi? Narxi 7200 deyapti. 7200 so'rayapsiz. Bozor nima deyapti aka? Bozor haqi kerak. Nech pulga bermoqchisiz? Variantga beramizmi aka? Narxga faqat kelishamiz. Ha, narx. Telefon raqam? 93lik. 93lik. 354 306 07 28000 yurgan 18 Damas metan qo'yilgan kraska umuman yo'q. ...2015 qaymoq rang Damas. Bu yoq nima bo'ldi aka? Kraska bormi bu yoqda? Yo'q, kraska yo'q, aka shuni targan olib kirgan. Vakumda chiqsa kerak u, ha?
Qancha yurgan bu shunaqa? 128 000. Motor qilmaganmi? Motor yaqinda qilib chiqildi. Qilib chiqildingiz. Korobka? Korobka hammasi. Zadniy mos. Nechta deyapsizlar? 6,5 000 deyapti. 3 000. Yili qanaqa? 2015. Qayda bu? 15. 6,5 000 nurobod 128 000 motor qilingan. Bu balon zavod qo'y turibdi. Trapan turibdi. Aka bu nima? Bu kamera aka. Raska qat toza aka. Narxi? Narxi 6,5 000 deyapti. Siz deyapsizda. Bozor nima dedi? Bozor 5800 qo'ydi aka. Narx bo'lsa ketadimi 5800ga? Narx bo'lsa ketadi. Telefon raqam? 99. 331. 98. 99. Moshin qayerniki? Xo'p, 2009 oldimizda Damas avtomobili. Oldimdan buyog'i tosh tegib qirilmasligi uchun mana chiroyli qilib obshkalar qilingan. Qancha yurgan bu? Ekkurug'da yurgan. Motor. Motor qilingan? Motor bo'lgan. Zadniy mos, korobka. Metan, propan? Propan. Propan bu metan. Bu propan, ha? Bu propan. Solaşça. Kraska çeke. Düğünde aka. Kraska bor. 2009 kraska bor. Karotçı bu çiste. Dehonski moşun. Kurtuganizdik. Daha zor mas. Eken hayda bilinip. Kraska bula dedikleyman. Harajati yok mu aka bunu? Ha? Neç pul narxi? 5 milyon aka. Kelishamiz ha yana. Ha, mana bu ham 45 milyon, bunisi ham. Bunisi ham. Bu qancha yurgan? 200 ming yurgan aka bu ham. Bu ham 45 milyon. Bu metan. O'rtacha sostanda ekanda, ha? Ha, yesin, rabochida, oyoqtayga bo'lasan. Oyoqtayga bo'ladi, qanday azob bermaydimi? Xarajati yo'qmi? Yo'q, buni hayda bayda bu qiyana 500 dollar foydasiga sotadi. Mana. Telefon raqam. 130-81-18. Variantga beramizmi yo naqdga faqat? Faqat naqdga. Dokumentlari problem bo'lmaydimi? Yo'q, oformitga. Oform qilib berasiz buradan. Bo'ldi, tushundim. Xo'p, bunisi metan 2900-2000 yurgan, bunisi propan 2900-2000 yurgan. Xo'p, xarajatlari yo'q deb aytishdi. Ikkalasi ham rangi deyarli bir xil, ma'lumlari ham deyarli bir xil sostavda. Qaysi biri yo'qsa, bemalol telefon qilib savdolashib kelishsalar bo'ladi. Firmani otidan chiqarib, birdan asfaltini qilib beriladigan varianti bor ekan. 2011 Damas oq rangda. Xo'p, ko'rsatyapmiz. Qancha yurgan? 2 kuruk. Motor qilingan? Ha, motor bo'lgan. Motor qilingan mo'y yemaydi. 2 kuruk 190 mingmi? Yo, 219 mingda, ha? Bo'ldi, tushunarli. Pulli qilingan chixol, metan, propan? Metan. Kraska joylari. Ikkita detallar pitnosi bor. Almashmaganmi? Yo'q, detallar. Nima detallar almashmagan? Xo'p, karmetal diska balonlari o'rtacha sostavda. Xo'p, gazli metan 65 tarak. Narxi? Narxi? 5600. Kelishamiz. Variant V-Cup? Variant yo'q. Narxiga faqat kelishamiz. Moshin qayerniki? Azarbon. Astarg'onniki. Telefon raqam? 90-lik? 103. 32-20. Barterga biror moshinga kelishsa bo'ladimi? 37-20. Faqat naqd pulga ham bo'lmasa. Xo'p. Yo'q, mashina shart aka. To'xta. Shoshma akajon. Hammasini sotamiz. Buni yili nechchi aka? 2008. 2008 Damas ekan mana. Qancha yurgan bu? 214 ming. Motor qilingan? Yo'q. Qanday qilinmagan? Umuman qilinmagan. Yo'q. Bir marta qilinganmi? A? Bir marta qilinganmi yo'q, qilinmagan? Yo'q, qilinmagan.
Karopka zannemoz tavuşları? Yok, karopka değil mi? Zannemoz takamaz onu. Metan propan? Propan. Kraska? Kraska yok. Pitne yok mu? Yok. O? Moşin yangi mi değil mi? Makal açılmadan kraskası yok, pitnosu yok. 13 diska balon, balonları yangi tırtıyken. Ne iç bunun arası? 50 mi? 50? 38 TL tırtıyken ha balonca? Nakken fakat. Nakken. Bozo sürerdi nak? 45 TL. Vermez mi? Nak kabısı getirdi mi? 45 mi? Yok. 48 nak kabısı getirdi. Telefon rakam? 93 lik? 722? 74 03 ke telefon kılarsınlar. Fakat nakke kendisi biraz. Selamun aleyküm. Hoş geldin. Askerden bu değil mi? Ne farkı yok. Ya kapıradın, telefonun kurdu biraz. Kim? Moşun kimdeki özü? Sizden mi moşun? Ne çiğili buna? 17. 17. Ne mi bulaki verme yapsın? Sadoklu yaptın. 8 bin dolar. O mu yaptı 8 bin dolar? Ne iş buldu yaptı bunlar? İyi bunlar bilmiyorum ben. Ha? Kaç yürüyen moşun? 7 yarım. Kaç yürüyen moşun? 14 bin yürüyen. 14 bin? Hop, 14 bin yürüyen, çıkol kılıngan, patolog, polnik. Patolog, karmetal. Sizden kımmat ayırmağından narkı ne çıkıyor bir aramız? 7 yarım da okur. 7 yarım bu ise bir aramız. Bana yürüyene, 15 bin. Metan ha bu? Metan. Metan? Karmetal. Karmetal diski hamas koyulgan. Bu yaktı balonlar. Hayır ne ki maşın ha? Boğzağon. Boğzağon ne ki? Bizden düşün haka. Sotamız buna. Telefon kılığına deyin, kendisi bir hemen deyin. 7 yarım inganım, şu bir hemen deyin. Ha? Ozmoz. Telefon rakamını ayetin yine burada. Telefon rakam. Babur telefon rakamını ayeti var. 91 553 37-99 ya bugün çıkmaydı, ertek çıkar.